Mana tuklari juda ham yopishib ketgan, mana qatlamga o'xshab yopishib zich bo'lib ketgan. Hozir bularni ham dog'ini ketkazib yuvib, ham yungini ham ko'tarib beriladi. Mana hozir gilamni sizlarga ko'rsatib berish uchun mana boyagi holatdagi mana yotib qolgan joylari, mana dog' bo'lgan, kir bo'lgan joylari, ayniqsa mana shu kir urishdagi ko'rsatgan joyimiz mana shu bo'ladi. Tuklari yopishib qatlamga o'xshab turadi. Hozir bu yerda mana ko'tarilib, bir-biridan ajralib, dona-dona har kirlari ham ketgan, dog'lari ham ketgan. Mana yana sizlarga yana bitta isbot. Mana ko'rishingiz mumkin. Yotib qolganda boya ko'rganimiz edi. Hozir mana yuvilgandan keyin mana ko'tarilib tikka bo'lib qoldi mana yunglari ham. Sizlarga ham xuddi shunaqa xizmatlar kerak bo'ladigan bo'lsa, Nur gilam ish korxonasiga bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Gilamlaringizni bir kundan 5 kungacha bo'lgan muddatda chiroyli qilib, yengidek qilib, sifatli qilib yetkazib beramiz.